Assalomu alaykum shirintoy o'g'il-qizlarim. Zerikmasdan maroqli dam olib yuribsizlarmi? Barakalla. Bugun sizlar bilan Til va nutq markazida insonlarga yaxshilik ulashish haqida suhbatlashamiz bolajonlar. Yaxshilik bu har bir kishining insoniylik fazilatlaridan biridir. Insonlarning xulq-atvori mana shu birgina amali orqali namoyon bo'ladi. Zero donalarimiz aytganidek, yaxshilikni har kim qilish kerak, har kuni qilish kerak. Shunday ekan bolajonlar, ko'cha-kuyda o'zingizdan kattalarga salom berib, qo'lida biron bir yuki bo'lsa birgalikda ko'tarib, jamoat joylarida, transportlarda kattalarga joy berish, uyda ota-onalarimizga yordamlashish ham yaxshilik qilish demakdir. Kattalarga hurmatda, kichiklarga izzatda bo'lish, jamiki jonzotlarga ozor bermaslik ham yaxshilikning bir belgisidir. Shunday bir hikmatli so'z bor. Yaxshilik qilish qo'lingdan kelmasa, yomonlik ham qilma. Shu qilgan ishing yaxshilikdir. Faoliyatim yakunida yaxshilik she'rini aytib o'tmoqchiman. Diqqat bilan quloq soling. Oyimga ham, dadamga ham doim kulib boqaman. Oyimga ham, dadamga ham juda-juda yoqaman. Ko'chamizdan o'tganlarga salom beraman kulib. Qani hamma shunday qilsa, yurmasa qovoq uyib. Odamlar ham bir-biriga faqat kulib qarashsa, qanday yaxshi kimdir kimga shodligini ulashsa.